Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun shanba 1398-yil sunbula oyining 16-sini soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Big TV yoyillaridan. Sarpul Javzon qatnam yo'lida amalga oshirilgan amaliyot natijasida 10 ortiq talib amniyatik kuchlar qo'liga tushgan. Ushbu holatning amniya qo'mondoni Abdul Voyd Vijdonga ko'ra, mazkur qatnov yo'lda amalga oshirilgan amaliyot oqibatida necha mahalla Taliban vujuddan tozalanib, 15 talib harbiylar qo'lida tushgan. Manbaning aytishicha, asir olgan Taliban a'zolari ichida Pokiston vatandoshlari ham mavjud. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar almashtirmagan. Bag'lon viloyatida afg'on harbiylari tomonidan bajarilgan havo yo'li va yer orqali bajarilgan harbiy amaliyotlar oqibatida 60 talib halok bo'lib va yaralangan. Ushbu viloyatning amniya qo'mondoni Niyoz Muhammadan Niyozmanga ko'ra, bu viloyatning markazi Puloxumra va Bag'lon markazi tumanida bajarilgan amaliyotlar oqibatida Taliban guruhining bir boshqaruvchisi dohil 60tasi halok bo'lib va yaralangan. Taliban bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Balx viloyatida afg'on havo kuchlari orqali amalga oshgan havo hujum natijasida 10 talib halok bo'lib va yaralangan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qo'l urdu maqomlariga ko'ra, mazkur viloyatning Chimtol tumanini Osiyobxon mintaqasida amalga oshirilgan havo hujum oqibatida 4 talib halok bo'lib va boshqa 7tasi jarohatlangan. Maqomlarning aytishicha, bu hujumda mahalladagi oddiy aholi zarar ko'rmagan. Toliblar bu xabar haqida nazar bermagan. G'azni va Maydonvardak viloyatlaridagi harbiy amaliyotlar natijasida 20dan ortiq talib halok bo'lib va yaralangan. Tandar 203-chi qo'l urdusiga ko'ra, mazkur viloyatlarda bajarilgan harbiy amaliyotlar oqibatida 13 talib halok bo'lib va boshqa 9tasi jarohat olgan. Taliban tarmog'i bu xabar to'g'risida munosabat ko'rsatmagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerikalik maqomlarga ko'ra, Iron uchun tayinlangan jazo choralari lag' va ozimaydi. Iron tomonidan atomiy bitimlarga e'tiborlarini ozayishi e'lon etilib va Fransa ikkala oradagi qarshiliklarni ozayishi uchun bajarilgan harakatlardan keyin amerikalik maqomlar mavjud jazo choralari lag' va ozaymaydi degan. Amerika va Iron orasidagi qarshiliklar Iron uchun katta zararlarni yetkazgani aytiladi. Ammo Iron rahbarlari hozirga qadar ham belli qarorga yetmagan. Dorin to'foni ozayishi bilan bu jirayonning qoldiqlari belgilanmoqda. Yordam yetkazish kuchlari Bahama shimolida yetgan. Osmondan olingan suratlar to'fon vayronliklaridan guvohlik qiladi. Bahama bosh vaziri Hobrit Mansga ko'ra, talafot soni ortishi mumkin. Eskisiz deyilgan bu to'fon mazkur mamlakat mintaqalarida ko'p nuqsonlarni yetkazdi. Hozir holda bu to'fon shamol tomon harakatda, ammo hozir ham Amerika sharqida xavotir hissetiladi. Va San Fransiskoda qurol mavjudiyatligida ijobiy qaraganlar terrorist deya nomlangan. Bu shahar kengashi Amerikada qurol mavjudiyatligida ijobiy nazari bo'lgan majmuani bir katta terrorchilik jamg'arma deya nomlagan. Mazkur kengash tarqatgan bayonotida qurol saqlash milliy anjumanini qurol saqlash farhangini o'stirish uchun mahkumlagan. Ayni holda qurol saqlash milliy tashkiloti bu iddaoni rad qilgan. Aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, bu soat xabarlari shulardan iborat edi. Mina uchrashguncha xayr. Amon qoling.